Rostdan ham shamollar uyg'ondi bugun. Farg'ona motamda, ko'ngillar mahzun. Afsus, oramizda endi yo'q ustoz. Dunyo ko'zlarini ochganda bugun siz yo'qsiz, hattoki yig'laydi osmon. Sizni yo'qotmoqlik naqadar yomon. Muxlislar qalbidan joy olgan inson, endi ko'rishmoqlik bo'ldimi armon. Muxlislar qalbida joy olgan inson, endi ko'rishmoqlik bo'ldimi armon. Ketgim kelmayapti onajon deya ketdingiz begunoh haqning yoniga. Ortingizdan muxlislar ich etini yeya salovatlar o'qir Hofiz haqqiga. Sizdayin insonlar ming yilda kelmas, ming yilda kelsa ham sizdek bo'lolmas. Oradan necha vaqt yil o'tganda ham nomingiz qalblardan hech qachon o'lmas. Shoir Husan aytar azal azaldan, yaxshilik qoladi yaxshi odamdan. Muxlislar qalbida yashaydi har dam, garchi oramizda bo'lmasalar ham. Ha, muxlislarin qalbida yashaydi har dam, garchi oramizda bo'lmasalar ham.